Barchalaringga assalomu alaykum. Mana biz bugun onarlarimiz tayyor bo'lgan ekan. Shuning uchun joy tayyorlayapmiz. Pena paleolitdan uyalarni olib kelgandik. Bu yerga joy qildik. Demak, bulardan bittadan atvodka qilib, hozir eng muhim davr, ya'ni arilarimiz urchiydigan payti ko'payib ketadi. Ve o'z-o'zidan bular royilashi mumkin. Shuning uchun bularga atvodka qilishimiz shart. Keyin paxta sezonida bularni birlashtirib, umumiylashtiramiz. Demak, pena uylalarimizni ko'rsatadigan bo'lsam, mana pena uylalarimiz o'rtasidan DVPD. Demak, bizga 2 oyla, bitta 2 oyla bo'ladi. Demak, 10 top kelgan bo'lsak, biz 20 ta atvodka qilamiz hozir. Joylar tayyorlayapmiz, matkalarimiz tayyor. Bularni endi joylashtirib, har biriga joylashtirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari nukleuslar bor. Onarlarimiz ko'p. Shuning uchun nukleuslarga ham alohida to'xtalib o'tamiz. Ularda texnologiyasi ozgina boshqacharoq bo'ladi. Demak, hozir biz uyalarda qo'yishni boshlaymiz. Uyalarimiz afzalligi juda yengil. Yengilligiga bu juda qo'l keladi. Demek bana üyelerimiz terip aldık. Şimdi bunlarga ozi sekin bittadan romkali ari qo'yishni boshlaymiz. Mana bularga bittadan romkali qo'ydik. Endi bularga yoniga devor qilish maqsadida devorimiz bo'lsa devor, bo'lmasa bitta sush qo'yib beramiz yoki bitta vashina qo'yib beramiz. Keyin matkalarimizni olib kelib, unga joylashtiramiz. Bularga devor olib keldik. Bularga devor qo'yamiz. Devorlar qo'ydik. Endi bunga matkamizni joylashtiramiz. Matkalarimiz bor. Tayyor chiqqan matkalar. Bularni rishotkasini olmaymiz, chunki bularga yot. Shuning uchun bularni bir kun setkada qo'ydiramiz. Agar ular boqishni boshlasa, demak ular qabul qilishgan bo'ladi. Oz bo'lsa ham bo'laveradi, chunki matka hal plot emas, уже chiqqan matka, shuning uchun bularga issiq bo'lish shart emas. Ham tez qabul qiladi, ham atvodkamiz tez paydo bo'ladi. Bu
bir sutka turadi. Bir sutkadan keyin bularni qo'yib yuboramiz. Ovqatlari bor. Shuning uchun xavotir olmasa ham bo'laveradi. Keyingisini boshlaymiz. Demak, arilari bilan olib keldim. Chiqqan matkamizni olamiz. Matkamızı görəmiz. Matka tayyor, bor. Matkanı qıstırıb qoyamız. Şu tarzda hamasiga otvotkani tortib chiqamiz. Hali ona arılarımız serob. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Demek 12'de ona amarımız var. Şunun için bunları da benim olarak joylaştırıyoruz. Kogani ketme ketlik yok. Şunaka. Like'lar basıylar. Sizler like'ların. Bizge yangi icat kılıçdaki buladı. O fikirlerin olsa komentariye kaldırıyoruz. Rahmat, sağ olaylar, salamat olaylar. Qolgan ishlarni o'zim yakunlab beraman.